AQSh bilan Iroqning kuch tizimlari birgalikda olib borgan maxsus operatsiyada Islom davlatiga asirga olingan 70 ga yaqin kishilar ozod qilindi. Ularning orasidan 20 ga yaqini Iroq harbiylari va arab fuqarolari bo'lgan. Pentagonning ma'lumotiga ko'ra, jangarilarni razvedka qilish jarayonida ular asirlikda olib o'tirganlarni ommaviy tarzda o'ldirishni rejalashtirgan. Shundan so'ng Iroq kuch tizimlari bilan birgalikda jangarilarga qarata hujum qilingan. Ikki tomonlama bo'lgan to'qnashuvlardan Pentagonning bir harbiyi halok bo'lgan. Jangarilardan halok bo'lganlar to'g'risida hozircha ma'lumot berilmagan. Meksikaning politsiya xodimlari tomonidan Tijuana shahrida yashirin tunnel borligi aniqlandi. Tartib soqchilarining ma'lumotiga ko'ra, noqonuniy olib sotarlar AQShning San Diego shahriga giyohvand moddalarni olib o'tishda qo'llanishgani ma'lum bo'lgan. Mazkur fakt bo'yicha noqonuniy olib sotarlikda gumonlangan 16 nafar kishi qo'lga olinib, 10 tonnadan ortiq marixuana olindi. Ikki o'lkaning shaharlarini birlashtirgan 800 metrlik yashirin tunneldan ko'p yillardan buyon giyohvand moddalar olib o'tilgan. Ayrim ma'lumotlarga ko'ra, u jazo muddatini o'tash vaqtida qochib ketgan narkobaron Joaquin Guzmanning giyohvand modda tashuvchi yashirin yo'li bo'lgan. Biroq bu bo'yicha hozircha aniq ma'lumot aytilmagan. Hozirda tekshiruv ishlari davom etmoqda.